Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Islomiy davlat qanchalik islomiy deya so'ramoqda omma. Hillary Clinton va Jeb Bush prezidentlikka eng yirik da'vogarlarmi? Tarixni asrab-avaylash oson emas. Millionlab dollar kerak. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondagi studiyamizda Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Qo'shma Shtatlar xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz huzuringizda. Islomiy davlat boshqa dindagilar va tarixiy obidalarga qarshi shafqatsiz hujumlarni davom ettirmoqda. Musulmonlar ularning bu harakatlarini islomga zid deb biladi. Amerikada hozir bu borada bahslar kuchaygan. Islomiy davlat qanchalik islomiy? Behzod Muhammadiy mavzuni davom ettiradi. 16-asrda protestantlar shirk deb nazorolarning ko'plab haykallarini vayron qilgan. Iroqda ham jangarilar ko'hna merosni noislomiy deya yakson qilmoqda. This is not 1015. This is Hozir 1015-chi emas, 2015-yilda yashayapmiz. Lekin odamlar xochga tortilyapti, triklayn yoqilyapti yoki boshi kesilyapti. Islomiy davlat yetakchisi Abu Bakr al-Bag'dodiy o'zini xalifa deb e'lon qilgan. Senator on behalf of the American Center for Law and Justice Nasoro faol Jay Sekulov nazarida mana shu islomiy da'vo ko'pchilikni o'ziga rom etmoqda. Ular o'zlarini xalifalik deb ataydi. Xalifa Ibrohim o'zini butun dunyo musulmonlarining yetakchisi deb biladi. Ularni biz kim deb atamaylik bir tomondan to'g'ri bo'lmaydi. Qonunchilar jangari guruhga qarshi qanday kurashish masalasini bahs qilayotgan bir paytda ayrimlar guruhning islomdagi o'rniga e'tibor qaratmoqda. Menimcha ular dindan niqob sifatida foydalanyapti. Esposito Georgetown universitetida islomdan dars beradi. Unga ko'ra kofirlarni topgan joyingizda o'ldiring degan Qur'on oyati kontekstdan tashqari qo'llanilyapti. Bu oyat tushgan payt gap yahudiylar va nasorolar haqida ketmagan. Aksincha o'sha paytda musulmonlarni ta'qib qilayotgan Makka mushriklarini nazarda tutadi. Qur'onda Alloh agar ular sizlar bilan jang qilsa, sizlar ham qarshi urushinglar deb aytgan. Ayrim sharhlovchilar islom ham an'anaviy talqinni rad etuvchi protestantlar kabi islohotchilarga muhtoj degan fikrda. Esposito fikricha bu ish xatarli. Ular islom islohotga muhtoj deb aytishadi. Men esa musulmon do'stlarimga ular genotsid yoki shunga yaqin narsani xohlashyapti deb aytaman. Nasorolarning islohot harakati 100 yillik urush keltirib chiqarganini unutmaylik. Yevropa tarixida ham mazhablararo nizolar ko'p bo'lgan, chunki dindan urush va hokimiyatni egallash vositasi sifatida foydalanish vaqt va e'tiqod tanlamaydi deydi professor Esposito. Jerom Sakalovskiy, Behzod Muhammadiy, Washington. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.